man hozir sizlarga praktika bermoqchiman agar biror bir hozirgi paytda qanaqadir holatingizni o'zizda ketayotgan jarayonlarni tushunmayotgan bo'lsangiz hammamiz bilamiz aks ettirish qonuni bor chunki e, bizani atrofimizda insonlar har birimizni aksimiz hisoblanadi agar siz o'zingizni ko'zgudagi aksingizni ko'rmoqchi bo'lsangiz qarindoshlaringizga e, borib kelishingizni man tavsiya qilgan bo'lardim yoki dugonalaringiz bilan biron bir joyga borib o'tiring ota onangiznikigami farqi yo'q buni o'sha joyga boring masalan yarim soat o'tirib e, yozib o'tirverasiz ular nima desa shuni yozib o'tiraverasiz xuddi ularda qanaqa holat sizda ham shu holat bo'layotgan bo'ladi o'sha paytda masalan o'sha borgan joyingizda atrofingizdai insonlar lanjh holatda o'tirgan bo'lsa yoki ularda umuman pul bo'lmasa hozir sizni ichki holatingiz ham xuddi shu holatda bo'ladi siz o'sha borgan joyingizdan o'zigizga kerakli bo'lgan javobni olaverasiz sizni do'stlaringiz misol uchun atrofdagi dugonalaringiz hammasi sizni ichki holatingizni bildiradi demak ularda hozir pul yo'qmi sizda ham pul yo'q ular pul yo'qligiga ko'proq qaratishyaptimi gaplar gap so'zlarini ayni damda sizda ham xuddi shu holat bo'layotgan bo'ladi umuman olganda atrofinizdagilarni hamma hammasi bu sizga подсказка bo'ladi ya'ni sizni ichki holatingizni gapirayotgan bo'ladi hozir men sizlarga bitta zadaniya, ya'ni topshiriq beraman hozir hammamiz oldimizga daftar va ruchkamizni tayyorlab olamiz ruchka va daftarlaringizni tayyorlab olgan bo'lsangiz men sizga aytib ketaveraman siz yozishni boshlaysiz ya'ni hozir siz bolaligigizdan bugungi kungacha bo'lgan orzularingizni hamma hammasini yozishni boshlaysiz qani boshladik umuman farqi yo'q amalga oshganini ham oshmaganini ham yozib ketaverasiz qisqa qisqa qilib yozavering aynan orzularingizni o'sha sizni bolaligingizda boshlangan orzularingizni qanaqa orzularingiz bo'lgan o'sha paytlar hammasini yozaverasiz his qilib emotsiyalar bilan yozing u orzuni farqi yo'q balki siz bolaligingizda marsga tuchishni xohlagandirsiz marsda aylanib yurishni xohlagandirsiz marsda sayohat qilishni xohlagandirsiz balki sizni shaxsiy samolyotingiz bo'lishni xohlagandir hammasini yozasiz bu orzularingiz нереальный bo'lsa ham yozing shu orzularingizni yozayotganingizda o'zingizni his tuyg'ularingizga ahamiyat bergan holda yozing hamma uhm orzularingizni yozib chiqing balki kimlagadir hozir orzular juda ham ko'p kelyotgandir. orzuga oshganlari ham ko'pdir oshmagani ham ko'pdir hammasini yozib chiqing birma bir yozib chiqing orzularingizni yozganizda nima his qildingiz agar og'riqli bo'lib ketgan bo'lsa chunki amalga oshgani ham tashlab qo'ygansiz boshqalarni orzusi sari ketib qolgansiz balki kimlardadir hozir alam ko'tarilib ketgan bo'lishi mumkin alam degani san o'zing uchun davno yashamayapsan degani anchadan beri boshqalar uchun boshqalarni orzusi uchun yashagansiz masalan ota ona xohlagan millioner bo'lishini o'g'lini o'sha ota ona orzusi tomon ketyapsiz masalan hozirgi kunda bolangiz faxrlanishi uchun yoki eriz faxrlanishi uchun ketdingiz siz umuman boshqalarni orzusi uchun ketyapsiz hozirgi paytda masalan agar mani erim mani limuzin haydashimni xohlasam kimni orzusi unimi yoki menimi albatta meni a u mani orzuyimni quli shunaqa paytda alam qiladi tegadi a, a agar siz o'zizni orzuyingizni oldin oshirgan holda o'sha orqali boshqalarni orzuyiga nazar bo'lsa unda alam qarama qarshi his tuyg'ular bo'lmaydi endi nechta orzuingiz amalga oshgan ekan shuni hisoblab chiqing sezdilaringmi ko'p orzularing amalga oshmagan ahamiyat bering bilasizmi nimaga sizni orzularingiz amalga oshmagan shu gap shundaki biz boshqa insonlarni orzusi tomon ketib qolganmiz demak davom etamiz agar bizda qanchalik ko'p orzu bo'lsa bizda qanchalik ko'p maqsad bo'lsa mana shuni orqasidan bizga pul keltiradi o'sha maqsadimiz bizga pulni keltirishni boshlaydi orzuyimiz ehtiyoj sezsa komfort olib keladigan narsa ya'ni amalga oshirilgan orzularingizni ushunchasi qaysinisiga ruxsat bo'lsa siz hozirgi paytda qaysi orzu maqsadlaringizga ruxsat bergan bo'lsangiz mana shular hozir ayni paytda sizni hayotingizda bor ruxsat bermaganlaringiz amalga oshmagan qalb ong osti har doim xohishga qarab oldinga yuradi intiladi qalb ong osti bu bitta narsa qalb ertaga bolangga olib qo'y sarposiga deydimi yo'q albatta qalb hech qachon bu narsani aytmaydi bu paytda unga aql javob beradi qalb hech qachon benzinga yetmayapti puling deb aytmaydi пешком yur deydi qalbimiz давай aylanib toza havo olib kel deydi qalb bu xuddi bolaga o'xshqaedi qalbimiz o'zi judayam bir beg'ubor bi bola hisoblanadi shuning uchun bizni qalbimiz ochilmaguncha pul kelolmaydi qalb qachon ochiladi qachonki qalbni xohishlari amalga oshsa qalbni xohishi amalga oshsa pulni keltiradi ungacha pul kelmaydi qalbni xohishi amalga oshsa qalb o'sha paytda pulga ochilishni boshlaydi qalbni xohishi aqlni xohishidan farqli ya'ni aqlimiz har doim madaniyatga tegishli tarbiyaga tegishli jamiyatga tegishli narsalarga narsalarni xohlaydi ya'ni xuddi shunaqa narsalarni talab qiladi u faqat jamiyat uchun so'raydi aqlimiz qalb esa asl narsalarni xohlaydi lekin bizga o'rgatilingan qalbni xohishi bu kerakemas narsa qalbing xoh deb aytishavradi masalan yoshligimizda ham aqlnikini to'g'ri deb o'rgatilgan bizda har doim yoshligimizdan shuning uchun ong osti tez tez yopib tashlaydi insonni puldan sababi biz hech qachon qalbimizni xohishlarini amalga oshirmaymiz qalbimizni e, xohishlari hamisha bizga orzu bo'lib qolaveradi agar hozirgi paytda sizga qanaqadir orzu kelmay qolsa shuni tushuningki qalbingiz judayam chuqur uyquda e, mana shuning uchun ko'p biznes treninglarda qalbni ishlatmaydigan masterlar manga yoqmaydi chunki asosan pul keltirmaydigan narsa bu qalbni yopiqligida ya'ni bugundan boshlab hammamiz orzu qilishimiz shart orzu qilishni boshlaymiz bugundan boshlab orzularimizni amalga oshirishimiz ham shart orzularingiz amalga oshirilgan sari sizga pul kelaveradi chunki qalb biladi xursand bo'lishini agar siz yoshligingizda vella xohlagan bo'lsangiz keyin o'shani kirib kelishiga ruxsat bermagan bo'lsangiz qalb ham nima uchun qilish kerakligini tushunmaydi nima uchun pul topish kerakligini tushunmaydi qiziqishsiz keladi shuning uchun sezgan bo'lsangiz yoshlikda o'zizga xohlagan paytda pul kelaveradi chunki bizani yoshligimizda biza qalbimizni olib berish uchun hamma narsa olib beraveramiz ya'ni bizada prosta ruxsat berganmiz o'sha paytlar qalb xohishlarimizga masalan o'sha paytlar sizni aqlingiz hozir yuz ming so'm pulni yoki mana misol uchun stipendiya oladigan bo'lsangiz sizga yoshligingizda qalb aytadi s stipendiyangga borib o'zing xohlagan kiyimni ol yoki pomadani ol deb aytadi o'sha payti aytmaydi bu yuz ming pulni qanaqadir qarov kuningga olib qo'y deb aytmaydi siz xursand qilib o'zingizni qalbingizga kerakli narsalarni olib beraverasiz hech narsani o'ylamagan holatda demak biz o'sha paytlar stipendiyamizga nima qilgan ekanmiz o'zimizga kerakli bo'lgan o'zimizni xohishlarimizga kerak bo'lgan sumka yoki qanaqadir pomada yoki qanaqadir ko'ylakni olib berganmiz a hozirgi kunga kelib nima qilamiz hozirgi kunga kelib o'sha o'zimizni qo'limizga kelgan pulga pampers sotib olamiz va asta asta qalb yopilishni boshlaydi e qandoq qilib qul bo'lib qolganimizni o'zimiz ham tushunmay qolamiz va orzularimiz ham o'sha paytda o'zimiz sezmagan holatda yopilib qoladi Iı, masalan bu hammamizda bo'lgan yoshligimizda ota onalarimiz katta katta yig'inlarda xudoiylarda marakalar ko'p qilishgan o'sha paytlar nimani evaziga qandaydir o'zini bolalariga yedirmay ichirmay shu marakani qilgan o'sha paytda balki sizga nimadir olib bermagan bo'lishi mumkin o'shanda siz qansadir ma'noda o'zigiz bilmagan holatda alamga kirib ketgan bo'lishingiz ham mumkin shundan keyin biz sekin ota onamizni joyiga tushishni boshlaymiz bu jamiyatni o'yini bu jamiyatga xohlasak xohlamasak asta sekinlik bilan biz ulanib ketaveramiz demak biz kecha gaplashdik siz pulni ishlatayotgan bo'lsangiz pulni qayerga ishlatayotganiz rol o'ynamaydi qaysi his tuyg'u bilan ishlatayotganingiz rol o'ynaydi bundan chiqdi agar o'sha narsa siz olmoqchi bo'lgan narsa pul ketkazgan narsa sizda sevinch his tuyg'usini uyg'otsa xursandchilik his tuyg'usini uyg'otsagina pul kelaveradi pul kelishini to'xtatmaydi pul hech qachon yopilmaydi bu pulni asosiy qonunlaridan biri mana shu narsani katta katta qilib yozib oling shuning uchun pul sevgi energiyasi chunki pul sevgiga ishlatilinganda o'zini xursand qilganda ishlatilinganda pulda ma'no qoladi ya'ni kelishiga shu joyini yaxshilab tushunib oling sevgiga ishlatilinganda xohlagan narsangizni amalga oshirganda avtomatik ravishda bizni qalbimiz ochiladi siz bir nimani tushunishingiz kerakki siz bir oy uxlamay nimalardandir voz kechib o'z paytida ovqatlanmay o'z paytida bir nima kiyolmay uxlashga даже vaqt bermay biror bir narsani amalga oshirasizda keyin xohlagan narsangizga bermaysiz pulni va berish niyatingiz ham bo'lmaydi o'sha paytda va berish niyatingiz ham yo'q shuning uchun стандартный biznesmenlar borki oddiy millionerlar o'zini o'ylaydigan insonlar faqat o'zini sevib qalb xohishlarini olib beradi shuning uchun ular millionerlar ko'proq millionerlarni hayoti haqida kitoblar o'qib turing ko'proq mana shu millionerlar haqida video audiolarni ko'rishingizni man tavsiya qilgan bo'lardim chunki siz o'sha millionerlarni hayoti bilan qiziq boshlasangiz ularni energiyasiga avtomatik tarzda ulanishni boshlaysiz demak siz xohishingizni amalga oshirmaganingizda xohishingizni yopdingiz ya'ni oynalarni yopdingiz havo kirmasligi uchun siz butun hayotdan yopildingiz nafas yo'llaringiz yopishni boshladingiz shuning uchun agar siz sezgan bo'lsangiz qirq yosh ellik oltmish yoshda mana shu yoshga borgan sari insonni pul topishi qiyinlashib ketadi ya'ni o'sha payt inson kengayishni o'rniga toraylashib ketishveradi chunki siz faqat yopish bilan shug'ullanasiz faqat nafas yo'lini yopish oynalarni yopish bilan uni faqat ochish kerak xolos qachon ochiladi qachonki sizni orzularingizga ishlasa siz qachon ochasiz havoni masalan siz sovqat o'tirgan paytiniz hech qachon oynani ochib qo'ymaysizku hech qachon demak sizni qachon pulga ochilgiz keladi siz aytasiz pulga ochilolmayapmiz deb bu noto'g'ri ta'rif pulga ochilmayaptimi pulga ochilishga ma'no yo'q orzuga qarab yurish shart endi bugundan boshlab hammamiz orzuga qarab yurishimiz shart orzularimiz tomon talpinishimiz shart har qadamimizda orzularimizni his qilishimiz shart orzular uchun bloknot tutamiz ya'ni to'rt yuz yil reja uchun ham bloknot tutamiz xohlasangiz xohlasangiz orzu uchun ham to'rt yuz yillik reja uchun ham bemalol bitta daftar tutishingiz mumkin siz aytishingiz mumkin nimaga именно to'rt yuz yilga deb siz qachonki mana shu to'rt yuz yilga atab orzu reja yozdirsangiz yozishni boshlasangiz sizni o'lim hayolingizga kelmaydi chunki yoshimiz katta bo'lgan sari oltmish yetmish yoshdan keyin biz o'zimizni o'limga tayyorlaymiz siz o'sha payt o'zingizni o'limga emas orzuga tayyorlab borasiz agar siz bir ochilib ketsangiz o'zingiz bilmaysiz shunaqa ko'p orzular kelishni boshlaydi shunaqa quyilib keladi man masalan o'zim to'rt yuz yil orzu uchun bir yil reja yozganman o'zim ham bilmasdim qayerlardandir qayerlardandir hayolimga aqlimga qalbimga kelishni boshlayverdi orzularim shuning uchun har kuni orzularimiz uchun bloknot tutib unga har birini yozib boramiz